بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الصادق الوعد الأمين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول شيخنا رحمه الله تعالى: nafsni poklash va axloqni sayqallashdan ko'zlangan maqsad. Mazkur ikki ulug' amaldan ko'zlangan maqsadlardan biri ibodatlarni ado etish jarayonida qalbni to'g'ri tutish, xushu va huzurni qoyillatib ado etish. Bir so'z bilan aytganda, ibodatlarga ruh bag'ishlashdir. Shuningdek, ular orqali iymonni amaliy tarzdagi haqiqatga aylantirish, kufrdan chetlanish va nifoqdan qutulish yo'lga qo'yiladi. Ya'ni, azizlar, e'tibor bersangiz, bu ikki ulug' ishni nafsni poklash va axloqni sayqallashga urg'u berilyapti. Bulardan nima maqsad ekanligini qisqa va lo'nda tarzda Hazratimiz, Alloh rahmat qilsin, bizga juda ham chiroyli, go'zal so'zlar bilan ta'kidlab ifoda qilyaptilar. Bu ikki ulug' ishni amalga oshirish orqali aynan Qur'on va Sunnatda kelgan ma'nolarni tushunish bilan kifoyalanib qolmay, ularning mohiyatini anglab yetish, butun vujud ila ularga amal qilish yo'lga qo'yiladi. Bu borada biroz to'xtaladigan bo'lsak, masalan, shariatimizdagi eng buyuk amallardan hisoblangan namozni misol qiladigan bo'lsak, bu har bir mu'min musulmonni zimmasida kuniga 5 barobar eng kamida takror bo'ladigan buyuk amal. Shuning uchun ham bir hadis sharifda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilariki: "As-solatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, va man hadamaha faqad hadamaddin." Yo kama qala alayhisolatu vasallam: "Namoz dinning ustunidir. Kim uni barpo qilsa, qoim qilsa, dinni batahqiq qoyim qilib barpo qilibdi. Kim uni tark etsa, dinni batahqiq buzibdi" degan mazmunda hadis sharifni payg'ambar rasululloh sollallohu alayhi vasallam rahmat qilganlar. Demak, ana shu namozni barpo qilish, uni qoyim qilish, bu yerda shu haqda gapirilyapti. Kim namozni barpo qila olsa, demak u dinni to'laqonli ravishda barpo qila olgan hisoblanar ekan. Namozni barpo qilishda biz nimalarni tushunishimiz kerak? Avvalo, shariatda ba'zi bir ahkomlar, ba'zi bir ko'rsatmalar, buyruqlar borki, Alloh subhanahu va taolo o'sha ishga buyurganda, amr qilganda undan boshqa narsani amalga oshishligini, ro'yobga chiqishligini qasd qilganligini anglashimiz kerak. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo namozga buyurdi. Ma'lumki, namoz uning rukunlari, shartlari, ahkomlari, farz, vojib, sunnat, mustahab amallari bor. Tabiiyki, namozxon mana shu amallarni bajarish ila namozni barpo qiladi. Ammo aynan mana shu ishlarni o'zini bajarishlikni Alloh qasd qildimi, yo'qmi? Albatta yo'q. Ya'ni namozda tikka turamiz, qoim bo'lamiz. Qiyomda turish deyiladi. Unda qiroat qilamiz. Ruku qilamiz, tasbih sanaymiz. Rukudan turamiz, qavma deydi. Sajda qilamiz. Tasbih sanaymiz. O'tiramiz. Buni jalsa deydi. Yana sajda qilamiz, tasbih sanaymiz va hokazo namoz oxirigacha davom etadi. Mana bular namozning hay'atlari. Uning arkonlari, farz amallari, vojib amallari, sunnat va mustahab amallari mana shularni ichida, demak, joriy bo'lgan. Biz hozir o'rganayotgan narsamiz namozning surati hisoblanadi. Shariat bizga namozning suratini o'zini qoyim qilishni buyurmadi. Buyurdi, ammo buni qasd qilmadi. Balki ichki holatini bizga hozir suratida ko'zimizga ko'rinmaydigan holatini qasd qildi. Biz ana o'sha shariatning maqsadini
amalga oshirishimiz lozim bo'ladi. Buning uchun o'z-o'zidan yana tabiiyki oyat karimalarga va sunnati nabaviyalarga ehtiyojimiz bor, shularga murojaat qilamiz. Avvalo Mu'minun surasining 1-2 oyatida Alloh subhanahu va taolo shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qad aflaha al-mu'minun alladina hum fi salatihim khashi'un. Va tahqiq mu'minlar najot topdilar. Ular namozlarida xushuvlidirlar deydi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bu yerda qiyomat kuni aniq najot topuvchi, hech ham jahannamga kirmay, to'g'ri jannatga kirib najot topadigan mu'minlarning toifalarini, ularning sifatlarini zikr qilyapti. Va mana shu sifatlarni ichidagi eng birinchi sifat mu'minlarni namozda xushuvli holatlarda bo'lishlaridir. Bu esa yuqoridagi aytilgan tashqi suratda ko'rinmaydi, ko'zga tashlanmaydi. Chunki xushuvning qalbi, xushuvning o'rni, makoni qalbdir. U qalbda bo'ladi. Hammamiz eshitamiz, namozda xushuvli bo'lish kerak deymiz. Ammo qanday qilib o'sha xushuvni ro'yobga chiqariladi? Qanday qilib uni amalga oshiriladi? Bu borada yana biz oyati karimaga murojaat qilamiz. Zotan mashoyixlarimiz aytganlaridek, oyatni oyat tafsir qiladi. Baqara surasida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wasta'inu bis-sabri was-salah va innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sabr va namoz ila yordam tilang, yordam so'rang. Albatta u namoz o'ta og'ir, mashaqqatlidir. Illo xushuvlilarga unday emas. Demak, mana bu oyati karimada Alloh subhanahu va taolo bizga ikki ishni amr qilyapti. Biri sabr, ikkinchisi namoz. Mana shu sabr va namoz ila Allohdan yordam so'rashimiz kerakligini bizga uqtiryapti. Bu o'rinda mavzudan biroz cheklanamiz. Hadis sharifda sahobalar payg'ambar alayhisolatu vasallamning holatlarini zikr qilib shunday deyishadi. Qachonki Nabiy alayhisolatu vasallamni bir ish mashg'ul qilib qo'ysa, ya'niki insonni xavotirga soladigan, undan bir tashvishga tushadigan holat, demak insonni tutgan paytda namozga shoshilar edilar. Ya'niki o'sha tashvishni ko'tarilishini, yengillatirishini Allohdan so'rab, demak payg'ambar rasululloh namozga shoshar ekan. Biz ham mana shu narsaga amr qilinayotganligimizni bu oyatdan tushunishligimiz lozim. Zotan bizga aynan mana shu ruhiy tarbiya fani Qur'on va sunnatga qay darajada to'liq va mukammal ravishda amal qilishligimizni tushuntirib beradi. Tabiiyki, mu'minning har bir kishining boshida turli xil holatlari bo'ladi. Gohida xursandchilik, gohida qayg'uli, tashvishli kunlari bo'ladi. Ana shu qayg'uli, tashvishli kunlarida mu'min kishi o'zini qanday tutish kerakligini aynan mana shu oyatlardan olamiz. Demak, Alloh subhanahu va taolo o'sha tashvishli, mashaqqatli, og'ir damlarda sabr bilan va namoz bilan yordam so'rashligimizni bizga buyuryapti, amr qilyapti. Va davomida aytayaptiki, albatta bu namoz o'ta mashaqqatli, o'ta og'irdir deyapti. Kimlarga? O'zida xushu sifatini jamlamagan kishilarga. Ularni istisno qilib, illo xushulilar bundan mustasno deyapti. Ular uchun og'ir emas bu namoz deyapti. Va keyingi oyatda esa ana o'sha xushulilarning sifatlarini bayon qilyapti. Alladina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim va annahum ilayhi raji'un. Ular shunday kishilariki, ular robbilariga qaytarilishliklarini ishonadilar. Robbilariga yo'liqishliklariga ishonadilar va robbilariga qaytarilishliklariga ishonadilar deydi. Demak, mana xushuvlilarning ikkita sifati bor ekan. Birinchisi Allohga yo'liqishiga ishonish va unga qaytarilishligiga ishonish.
yo'liqish nima, qaytarilish nima? Yo'liqishda katta ma'no bor. Yo'liqqanda shunchaki yo'liqmaydi. Bu yerda hisob-kitob bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bizga bu dunyoda qanchalar imkoniyatlar berdi. Ana o'sha imkoniyatlarni, o'sha fursatlarni bizdan endi javobini so'raydi. Yo'liqishlik bu shunchaki yo'liqishlik emas. Demak, biz ana o'sha dunyodan bu dunyoda bizga berilgan imkoniyatlardan qay darajada foydalandik yoki foydalanmadik, mana shularni hisobini topshirar ekamiz. Namozda turib, go'yoki inson Allohning ro'parasida turib, unga yo'liqqan holatda hisob-kitob topshirayotgandek holatda bo'lishligini, demak, Alloh bizga mana o'qitiryapti. O'z-o'zidan kishi qabr, hisob-kitob, qiyomat, oxirat, jannat, do'zax, sirot, gunoh, savob, tarozi va hokazo kabi oxiratning turli xil joylarini bizga eslatuvchi holatlarni eslab turishlikni, demak, xushu qilish hisoblanar ekan. Kishi namozda xushuni topmoqchi bo'lsa, mana shu holatlarni yodga olishligi, eslashligi lozim bo'lar ekan. Ana o'shanda xushu unga kelar ekan. Xushu sifati shu bilan unda mujassam bo'lar ekan. Ya'niki umumiy ma'noda oxiratini eslasa. Qaytib borishlikning o'zi bilan ish tugab qolmasligini banda tushunishligi kerak. Demak, mana shu holat bilan kishi o'zida xushu sifatini mujassam qilar ekan. Inshaalloh aniq najot topuvchi mu'minlarning qatoriga kirishligini tushunishligi kerak bo'ladi. Bu insonga xursandchilik va farah baxsh etadi. Demak, mana biz namozda qanday namoz o'qishlikni, undan qanday bir manfaatdor bo'lishlikni birinchi qadamini tashlashni boshladik. Demak, bundan biz o'zimizga xulosa oladigan holatimiz shuki, namozni suratini barpo qilib qo'yish, uni amalga oshirib qo'yishlikni o'zi yetmas ekan. Ruhiy tarbiya bizga aynan mana shu narsalarni, demak, ta'lim berar ekan. Nafsni poklash va axloqni sayqallashning maqsadlarini ulamolarimiz asosan 3 yo'nalishga taqsimlaydilar. Birinchi, bandaning Robbi bilan bo'lgan aloqasini isloq qilish. Ya'ni ibodat deganda biz hozir namoz misolida aytdik, aslida ibodat ancha keng. Namoz ham ibodat, roza ham ibodat, zikr ham ibodat, Qur'on qiroati ham ibodat, sadaqa ham ibodat, haj umra ham ibodat, hokazo. Uni turlari nihoyatda ko'p. Lekin bularni hammasini, barchasini birlashtirib turuvchi o'zak, bularning barchasi ibodat ekanligi. Ana o'sha ibodatda, demak, banda Robbisi bilan bo'lgan aloqasini isloq qilishi nazarda tutilar ekan. Ikkinchi maqsad esa bandaning o'zi bilan aloqasini isloq qilishi. O'zi bilan qanday aloqani isloq qiladi desa, banda bu yerda o'zidan murod nafsini e'tiborga olinyapti. O'zidagi nafsini isloq qiladi. Uchinchi, bandaning o'zgalar bilan aloqasini isloq qilishi. U qanday bo'ladi? Bandani o'zgalar bilan bo'ladigan aloqasini isloq qilishda bu ham yana o'z-o'zidan nafsiga qaytib keladigan narsa. Ammo u nafsini boshqalarga nisbatan bo'ladigan holatini tarbiyalash bilan bo'ladi. Misol uchun kibr. Inson hech qachon o'ziga o'zi kibr qilmaydi. Balki o'zidan boshqa kishilarga nisbatan takabburlik qiladi. Nafsda mana shunaqa qobiliyat, xususiyati bor. Demak, kishi o'zini nafsini manmansiragan holatini u tergashligi, axloqini sayqallashligi yaxshi tomonga bo'lishligi kerak bo'ladi. Yo'inki g'iybat. Bu ham o'zgalarga nisbatan qilinadigan yomon holat, ammo u ham nafsni sifatlaridan. Demak, inson o'zini nafsidagi g'iybatga moyillik bo'ladigan sifatini to'xtatishligi, jilovini qo'lga olishi va uni sayqallashligi lozim bo'lar ekan. Qolgan holatlar ham
xuddi shunga qiyos qilinadi. Ushbu uch yo'nalishning har biri bir qancha katta ma'no va amallarni o'z ichiga oladi. Ularni batafsil o'rganish ushbu kitobdan ko'zlangan maqsadimizdir. Qisqacha tasavvur hosil qilish uchun ulardan ba'zilarining nomini zikr qilib o'tishimiz foydadan xoli bo'lmas degan umiddamiz. Birinchi, bandaning Robbi bilan bo'lgan aloqasini isloq qilishi. Bunda quyidagi ma'no va amallar o'z aksini topadi. Birinchi, tavba. Zotan tavba eng buyuk bir amalki, banda bilan uning Robbisi o'rtasidagi eng asosiy va birlamchi bog'ich hisoblanadi. Modomiki banda tavba qilmas ekan, u Robbisiga hech qanday aloqani tiklay olmaydi. Shuning uchun barcha mashoyixlar o'zlariga kelgan yangi muridlarini, yangi soliklarini eng avvalo tavbaga buyurishgan. Kishida savol tug'ilishi mumkin. Nima gunoh qilganmanki, men tavba qilib yuraman deb. Yo'q, gunoh qilish shart emas. Gunoh qilishlikni bilish ham shart emas bu borada. Biz nafsimiz shu darajada g'aflatga botganmizki, gunohlarni ko'rmaydigan darajaga holatga kelib qolganmiz. Bizning ko'zimizga boshqalarning gunohi ko'rinadi. O'sha gunohlarni ehtimol qilmayotgan bo'lishimiz mumkin. O'g'rilik, muttahamgarchilik, yolg'on gapirish, tuhmat qilish, g'iybat qilish va hokazo kabi bir qancha narsalardan o'zimizni biz ehtiyot saqlagan kishilardan deb ko'rishimiz mumkin. Ammo biz bir narsani unutmaylik. Gunoh ma'siyatlar buning o'zi bilan cheklanib qolmaydi. Ehtimol biz o'zimiz bilmasdan sodir etgan qancha gunohlar bordir va o'sha o'zimiz bilmay sodir etgan gunohlar biz bilan Robbimiz o'rtasiga devor bo'lib parda bo'lib to'silgandir. Ana shuning uchun ham mashoyixlar avvalo tavbaga buyurishadi. Zotan tavba bandani Robbisi bilan aloqasini tiklovchi eng birinchi va birlamchi ustuvor bo'lgan amal hisoblanadi. Ikkinchi, hamd, shukr va rizo. Alloh subhanahu va taolo uni mana shu poklanish yo'liga yo'llab qo'yganligini o'zi katta ne'mat hisoblanadi. Chunki bu yo'lga kirmay yurganlar qancha? Biz bir narsani bilaylik. Alloh subhanahu va taolo bizga ruhiy tarbiyalanish, boshqacha qilib aytganda ruhiy poklanish yo'lini ochib berdimi? Biz aniq ishonch hosil qilaylikki, Alloh subhanahu va taolo bizga jannat yo'lini ko'rsatibdi. Jannat yo'lini osonlashtiribdi. Jannat yo'lini bizga yo'llab qo'yganligini tushunaylik. Bu endi o'z-o'zidan Robbisiga hamd aytishlikka sabab emasmi? O'z-o'zidan buning uchun Robbisiga shukr qilishga arzimaydimi? Buning uchun Robbisidan rozi bo'lishga yetarli emasmi bu? Albatta yetarli. Ana shuning uchun ham ikkinchi bo'ladigan ish banda tavba qilgandan keyin Robbisiga bu yo'lga, bu ne'matga musharraf qilganligi uchun unga hamd sanolar aytib, shukrlar aytib, undan rozi bo'lish. Uchinchisi istig'for. Tavba bilan istig'forni biroz farqi bor. Tavba butkul qaytish bo'ladigan bo'lsa, istig'for esa mana shu butkullikning ichida ba'zi bir nuqsonlar sodir bo'lgan bo'lsa, o'sha nuqsonlarni o'rnini to'ldirish. Boshqacha qilib aytganda, inson xatodan hech qachon xoli bo'lmaydi. Tavba qilib Robbisiga qaytib olgandan keyin ham hech kim kafolatini bermagan u xatosiz hayot kechirishligini. Ana o'sha sodir bo'lgan kichik xatolarni yuvish uchun, o'rnini to'ldirish uchun istig'for lozim bo'ladi. 4-chi, ihson, yaxshilik va fazilat. Bu ham katta ma'noni o'z ichida kasb etadi. Zotan nubuvvat yo'li mana shu. Nubuvvat yo'li olish ustiga emas, ato qilish, berish ustiga qurilgandir. Ihson, yaxshilik va fazilat inson o'zidagi mujassam xayr barakani
boshqalarga ham ulashishlikdan hisoblanadi. Shuning uchun ham inson bu xayr barakani ziqnalik qilmay, baxillik qilmay o'zida ushlab turishligi mumkin emas. Bu xayr barakani boshqalar bilan baham ko'rishi kerak. Zotan jannat azizlar juda ham keng. Barchamizni o'z bag'riga sig'dira oladi. 5-chi Allohning go'zal ismlari mohiyatini tushunish. Zotan oyati karimada bir necha joylarda Alloh subhanahu va taolo bizga marhamat qilib aytadiki, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allohning go'zal ismlari bordir. Bas o'shalar ila unga duo qilinglar deydi. Ya'ni oyati karimada Alloh subhanahu va taolo o'zining go'zal ismlari borligini va Allohga o'sha go'zal ismlari orqali murojaat qilishligimiz, nimaki bir so'rovimiz bo'lsa, o'sha ismlar orqali undan so'rashimiz lozimligini bizga amr qilyapti. Shuning uchun Allohga murojaat qilinganda uning o'sha go'zal ismlari bilan murojaat qilib va mana shu murojaat davomida jarayonida biz o'sha go'zal ismlar ma'nosini, mohiyatini tushunishga harakat qilishimiz kerak bo'lar ekan. 6-chi Allohning qazo va qadardagi hikmatini anglab yetish. Zotan kishi modomiki mana shu hayotda ekan, u Allohning qazoi va qadari ichida bo'ladi. Undan tashqariga chiqib keta olmaydi. Yuqorida aytganimizdek, gohida insonni boshiga uni xursand qiladigan holatlar keladi. Gohida esa aksi bo'lib, uni tashvishga, g'am-g'ussaga soladigan holatlar keladi. Ana shunda mo'min banda ibrat ko'zi bilan qarasin. Tan ko'zi bilan emas, qalb ko'zi bilan unga nazar solsa, o'sha voqealardan inson o'ziga o'zi ibrat oladi. Bu xursandchilik qayerdan keldi, nima sababdan keldi, yoki aksi bu tashvish qayerdan keldi, nima sababdan keldi, hokazo kabi narsalarni agar o'rganadigan bo'lsa, inson juda katta ibrat darslarini o'ziga oladi. 7-chi Allohning hifzi va yordamiga bandaning hojati borligini anglab yetish. Bu ham juda katta mavzu, juda ham katta bir buyuk ne'matki, Alloh subhanahu va taolo bizni doimo o'zini hifzi himoyasida saqlab yurganligini va o'zining yordamiga biz doimo muhtoj ekanligimizni his qilib turishligimiz va nimaiki muvaffaqiyatga erishgan bo'lsak, Allohning yordami ila o'sha muvaffaqiyatga erishganligimizni unutmasligimiz lozim bo'lar ekan. 8-chi yordam so'rash, panoh tilash va duo. 9-chi bandalikning mukammal bo'lishi. Bandalik ham bu yerda ubudiyat ma'nosida aytilyapti. Ya'niki qullik qilish. Ubudiyat Alloh taologa nisbatan bandani tamomila ham zohiran ham botinan taslim bo'lganligi, uning buyruqlarini nafaqat bo'yinsungan holatda, balki muhabbat ila bajarishligi talabidir. 10-chi Allohning hilmi, karami va avfi cheksiz ekanini bilish. 11-chi muhabbat va Allohning o'ziga talpinish. 12-chi tavozi va xushu. 2-chi banda, 2-chi yo'nalish bandaning o'zi bilan aloqasini isloq qilishi. Bunda quyidagi ma'no va amallar o'z aksini topadi. 1-chi bandaning o'zini o'zi tanishi. Shuning uchun ham hikmatlarda aytiladi, "Man arafa nafsahu faqad arafa robba." Kim o'z nafsini tanisa, batahqiq Robbini tanigan bo'ladi deyiladi. Shuning uchun banda o'zini nafsini tanishligi va shunga ko'ra u bilan muomala qilishligini bilish. 2-chi takabburlik va manmanlik tonini yechish. 3-chi chegara va torlikning yo'qolishi. 4-chi bandada insoniylik sifatlarining namoyon bo'lishi. 5-chi nadomat va yig'i. 3-chi yo'nalish bandaning o'zgalar bilan aloqasini isloq qilishi. Bunda quyidagilar o'z aksini topadi. 1-chi bandaning boshqalarga nisbatan bag'ri keng bo'lishini o'rganish. 2-chi bandaning boshqalarga nisbatan go'zal muomalada bo'lishni o'rganish. 3-chi bandaning boshqalarga nisbatan rozi bo'lishni o'rganishi. 4-chi
bandanın başkalarına nispeten tavaziyeli buluşunu örgeniş. Beşinci, bandanın başkalarına nispeten keçirimli buluşunu örgenişi ve hakeza. Keyingi suhbetlerimizi konuşkunuzca selamet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.